Sport turlari ko'p, ammo baribir hammasining birdek o'rni va qiziquvchi muxlislar bor. Kimdir futbol, valeybol, basketbolga qiziqsa, yana kimdir jangovor sport turlariga qiziqadi. Bugungi videomiz siz qaysi sport turining muxlisi bo'lishingizga qaramay, bu aynan siz uchun. Ushbu sonda biz har xil sport turlarida sodir bo'lgan kulgili video lavhalarini e'tiboringizga namoyish etamiz. Demak, ekranga yaqinroq joylashib oling, biz esa boshladik.